Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Davom etamiz. Zokirjon Xoliqov bilan uyushtirayotgan suhbatimizning 3-chi qismiga yetib keldik. 3-chi qism juda ko'pchilik haligi izohlarda so'rashdi. Chunki eng shirin joyiga kelib qolganda to'xtab qoldinglar degan mazmundagi bir izohni o'qidim. Atayin qildik chunki Real hamda Barselona mavzusi hammani ushlab turadi o'ziga. Va bugun endi suratga olayotgan paytimiz aynı İspanya Çempiyonatı'nın ikinci turudan oldun olunayabdı. YouTube akkauntiga bilmedim, belki sanki keçirak koyuşumuz mümkün. Şunu etibardan kaçırmaysanız futbol şıkıbazları. Zokir, demek Real, hamda Barcelona, Sevilla, en Sevilla'n yaplaştı köprak. Munchi bilan bağlıq ki Sevilla köprak. Atletico bana şu üçte cema, juda ko'pchilikka kızık. Ve bugünkü günde en dolzarb, mesela şundan başlamasak bo'lmaydi. Bartomeu'nun iste'foga chiqish chiqmasligi turibdi. Real'da tizim qanday yo'q, misol uchun prezidentni ketkazib yuboradigan, Barcelona'da qanday va nima uchun shunaqa tizimlarga kelib to'xtalishgan? Bu evolyutsion jarayonmi yoki yaqinda paydo bo'lganmi? Misol uchun men ko'p bu narsaga qiziqmaganman, lekin qiziq hozir. Shu haqda ozgina ma'lumot bersangiz, keyin suhbat davom ettiramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Endi Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid tizimleri osha muxlislar boshqaruviga ixtisoslashgan, bu ispan tilida ular osha socios deyiladi. Hozir Bartomeuga ketayotgan osha ishonchsizlik votumi ham aynan osha socioslar ovoz berish orqali amalga oshirilyapti. Ular birinchi bosqich ishonchli tarzda o'tdi. Osha prezidentlikka da'vogar inson Viktor Fondan ishonch bilan aytadi. Aytdiki, men ishonaman. Biz muxlislar yordamida Bartomeuni yaqin orada ketkazib boramiz Barselonadan. Qanchalik ketmasligi foiz? Chunki raqamdan o'tib ketibdi, adashmasam. Lekin o'tib ketgandan keyin ham ba'zilar ishonch bildiryapti, ba'zilar yo'q, Bartomeu qolsa kerak deyishyapti. Nimaning hisobiga qolishi mumkin? Endi baribir bu yana bu birinchi bosqich muvaffaqiyatli o'tdi. Ikkinchi bosqich endi bu ovoz berish jarayoni. Bunda shu o'sha socioslar qatnashadi. Socioslarning ko'pchiligi Bartomeuga qarshi ovoz berishga hozircha tayyor turishdi. O'sha ishonchsizlik votumida. Chunki Messining o'zini tutishi, garchi gol ursa ham uncha gollar nishonlamayotganligi bilim turdi haligacha. Chap oyog'i urmayotganligi. Chap oyog'i urmayotganligi haligacha o'sha Bartomeudan xafa ekanligini. Endi u xafaligi aniq endi Bartomeudan, ammo Bartomeu misol uchun hozir ketish ketmasligi shunchalik rol o'ynaydimiki, misol martda bo'ladi, o'zi martga ham qancha qoldi? 3 oy yo 3 oy, 6 oydan keyin shunda ham bo'ladi. Yaqin qolgandagi amalga oshirilayotgan ish g'alati emasmi? Yoki baribir shunaqa ketkizishgani uni reputatsiyasini buzib berishadimi? Yoki Barselona davomiy inqirozga uchraydigandek bo'lyapti agar Bartomeu ketadigan bo'lsa. Chunki yangilar keladi, agar fond keladigan bo'lsa, intervyusida aytib o'tdi, Xaviga qoldiraman. Xavi agar boshqarsa boshqaradi jamoani yoki Kumunni o'zi qoladi degandek gap gapirdi. G'alatida kelayotgan yangi kuchlar qadimda urushlar bo'lardi, janglar. Bir podsho bosib olgandan keyin uni ayonlari boshqarishni boshlashadi. Shunaqaroq bo'lyapti-da va bu Yevropada dunyoning ko'ziga ko'ringan klubida sodir bo'layotgani qiziq. Nima uchun bunchalik bo'lib ketdi? Endi avvalambor o'sha boshqaruv tuzi haqida to'xtalib o'tsak, Barcelona va Real Madrid boshqaruv tuzida qanaqa farqlar bor? Nima uchun Barcelona bu darajada muammolarga yetib keldi? Realda qaraydigan bo'lsak, Realda boshqaruv tizimidagi barcha shaxslar bular futbol odamlari emas. Bular biznesmenlar. Masalan, Florentino Perez ham. Florentino Perez 100ga yaqin qurilish kompaniyasini o'z ichiga olgan ACS grupasining o'sha prezidenti hisoblanadi. Uning Realning o'sha bosh direktori Jose Angel Sanchez ham o'sha Real Madridda hamma ishlarni hal qiluvchi Florentino Perezning o'ng qo'li hisoblanadi. U ham o'sha Florentino Perez kompaniyasida ishlaydi, iqtisodchi inson. Keyin ham sport direktorligi, ham scouting departamentini olib boradigan inson bu braziliyalik kelib chiqishi o'zi jurnalist bo'lgan Juni Calafat degan inson.
real boshqaruv tizimiga qaraydigan bo'lsak, hammasi o'ziga to'q odamlar. To'q odamlar. Masalan, hattoki shu Santiago Bernabeu'da remont qilish ishlari ham shu Florentino Pérez 100 ga yaqin shu qurilish kompaniyasi bo'lsa ham o'zining kompaniyasi qurdirmadi o'sha remontni. Hozir boshqa kompaniya ishlarni olib boryapti. O'sha gap so'z ko'paymasin ertaga. O'zi pul qilyapti degan ma'noda. Barselona boshqaruv tizimini qaraydigan bo'lsak, o'sha oxirgi paytda prezidentlar Laportadan boshlab Sandro Rossella hammasi o'sha korrupsionniy skandallar orqali ketyapti. Ya'ni Barselonaga o'ziga to'q bo'lgan prezident kerak deb o'ylayman. O'ziga to'q bo'ladigan o'sha prezidentlar vakili, o'sha nomzod asosiy nomzod Viktor Fond o'ziga to'q inson, chunki juda katta kompaniyalarda ishlaydi, o'zining kompaniyalari bor. Bartemon ketkizishdan maqsad hozir transferga pul yo'q. O'sha Memphis Depay olamiz deyapti. O'shaning uchun Semedo'ni sotishimiz kerak boshqa deyapti. Nima sababdan imkon qadar martgacha kutmasdan ketkizib yubormoqchi. O'sha o'ziga keladigan, yangi unvonga keladigan prezident transferlar qilishga, bu yo'lni to'g'rilashga ulguradi deb o'ylayman. Yana Barselonani ko'ngilni xira qiladigan joyi masalan Paulinho'ni olib kelishdi. Paulinho'ni olib kelishini Xitoyda, Xitoy chempionatida olib kelib, o'ynatib yana qaytarib yuborishdi. O'shanda ham juda katta spam matbuotda xabarlar chiqdi. O'sha Bartomeu o'zining firmalari orqali pul yuvish maqsadida Paulinho'ni olib keldi, yana qaytarib sotib yubordi degan. O'shaning uchun o'sha Bartomeu imkon qadar ertaroq ketkizishga harakat qilmoqda. Endi mana savol berishdan oldin shaxsiy fikrimni bildirsam-da, endi bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini siz aytsangiz yaxshi bo'ladi. Kuzatuvim, ben bilmiyorum ben içkarısını. Oshxonasida da nimalar qaynayotganini bilmiyorum. Lekin Barcelona'nın neticeleri ve kaçondan misal üçün katta super top derecede çıkıp gitkenliğini bilemiz. Ronaldinho davradan boşlandı bu narsa. Ronaldinho'dan oldun, sal oldun. Real Galacticos tuzuşga hareket qilgan dünyanın o'sha chizadagi eng yaxshi futbolchilarni olib kelib o'ynatayotgan paytlarga to'g'ri kelardi va bilishimcha shunga raqobatchi sifatida Barselona ham shu siyosatni boshladi. Chunki Ronaldinho o'sha paytda juda ko'pchilik so'ragandi, bar texnikasi zo'r o'yinchi edi. Xo'p, Ronaldinho keldi. Ronaldinhodan keyin evolyutsion tarzda Messi hamda uning atrofidagi Pep Guardiola bandasining o'yinlari boshlandi. Tiki-taka u va jamoa birdaniga o'sha evolyutsion jarayon, revolyutsion jarayon aylanib ketdi. Va Barselonani bilmadim endi. O bir o'tgan asrning o'rtalarida yoki 70-yillarda, 80-90-yillarda nisbatan bor ajoyib futbolchilar yig'ilgan paytiyu, lekin u paytda baribir Italiya klublari, hattoki Ajax ham Chempionlar Ligasini yengib yurardi. Germaniya jamoalari yaxshi qatnashardi. Dinamo Kiyev misol u davr boshqacharoq. Ya'ni bitta peshqadam mamlakat yo'qdek tasavvurimda 90-yillarda o'sha paytda Barselonani bir yorqin davri bor, Chempionlar Ligasini yutgan, yaxshi futbolchilar o'ynagan, lekin o'shanda ham Diego Armando Maradonadek futbolchi faoliyatining avvalida o'ynab ketgan. Ya'ni zinapoya vazifasini bajaradigan klub bo'lib turgandi. Bilishimcha shu Guardiola davrigacha Barselona biroz boshqacha sistemada ishlagan, ya'ni ko'rpasi o kadar uzun bo'lmagan, korpaga qarab oyoq uzatgan va bundan keyin korpasi uzun bo'lib ketdi. Uzun bo'lganda ham Neymar kabi, Suarez kabi futbolchilarni Realdan olib qo'yish uchun, endi to'g'ri sabablar borku, Barselonani futbolchilar xohlab keladigan bo'lishdi. To'g'ri, misol uchun Ronaldinho ham olib kelingan bo'lsa ham zo'r o'ynagan. Shu Ronaldinho'dan boshlangan davr bularda kattaroq ko'rinishda bo'ldi va bunga o'sha rahbariyati ham mana skandallar, janjallar aslida shu davrda bo'ldi. Natijalar ham shu davrda bo'ldi, lekin haligi ishlar ham bu davrda bo'ldi. Shu boshqaruvga tayyor emasligimi yoki bir inson birdan boy bo'lib ketib qoladi-ku. Misol uchun o'zi ota bobosi boy emasdi, birdan boy edi. Sal noto'g'ri ishlar qilib yuborishi mumkin, lekin ota-onasi boy bo'lgan odam eskidan qanday sarflashni biladi bo'lsa, Realda shunaqaroq holat. Chunki Real nafaqat Perez, Perezdan oldin ham o'tgan Di Stefano o'sha paytlarni ham oladigan bo'lsak, dunyo zo'rlarini shunga tayyormasligidan bo'lmaganmikin deb o'ylaymanda.
Endi xalqimizda ham bir naql bor-ku, yangi uylangandan, yangi boyib ketgandan qo'rq degan. Bu ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Lekin Barselonani nafaqat 90-yillardan boshlab kuchaydi deyish uncha fikrga qo'shilmayman. Chunki men shu Latin Amerikasidagi mutaxassislar, do'stlarim bilan suhbatda ular aytishadiki, Braziliyadan ham, Argentinadan, Urugvaydan ham shu yosh yetishib kelayotgan yoki o'sha katta avlod ham aytar ekanda yoshlikda kelajakda qaysi futbol klubida o'ynaysan deb shu futbolchilardan so'rasa, ular o'sha 90-yillarda ham, 80-yillarda ham aytgan ekan, Real Madridda, Barselona yoki Milan klubida o'ynayman derkan. Ularning asosiy yutug'i bu ispan futbolining ham asosiy yutug'i ular Latin Amerikasi bozori, o'sha dunyoning eng yaxshi hujumchilarini yetkazib beradigan bozorda ular to'liq egallagan. Ularning ham ustun tarafi ham shu, o'sha til bilan bog'liq. Ustun tarafi ham o'sha narsa. Bu shu narsani aytadiki, Barselona u faqat o'sha Laporta davri kelib emas, undan oldin ham juda kuchli o'yinchilar bo'lgan, Ronaldo kabi o'ynagan vaqtida. O'sha Stefano ham, Di Stefano aslida Barselonaga kelgan bo'lgan. Lekin o'sha paytda Realning diktatori orqali Barselona o'ynashga majbur bo'lmagan. Yo, to'g'ri, Ronaldo o'ynagan davr qachon? Masalan, 1 yil o'ynagan, 2 yil, 1 yarim yil o'ynagan, keyin Italiyaga ketgan. Maradona 1 yil o'ynagan, Italiyaga ketgan. Va Italiyaga ketib ham, masalan, Milanga bormagan, Juventusga bormagan, Interga, bittasi Napoliga, Napoli Maradonagacha yo'q jamoa hisoblanganda. Shu yo'q jamoasi ham hattoki Barselonadan ketayotgan futbolchini o'ziga qarata olyapti. Italiya baribir yuqoriroq bo'lganmi deb o'ylayman. Mana shu ikkita futbolchidan misol keltiradigan bo'lsak. Endi o'sha paytida Milanda misol keltirib boshlaymiz. O'shaning uchun 80-yillarda, 90-yillarda haqiqatan ham Italiya chempionati dunyoda gegemon kichik mundial deb bekor aytilmagan. Undan tashqari o'sha paytda Italiyada o'sha mafiyaning ham avj olgan payti bo'lgan. Juda ko'p argentinalik futbolchilar ikki fuqarolikka ega bo'lsa, ular italyan fuqaroligiga ega hisoblangan. O'zi ispan tilining o'sha Argentina shevasi ham, Argentinada gapirishadigan italyan tiliga yaqin shev hisoblanadi. Juda ko'p argentinaliklar italyan tilini yaxshi bilishadi. Barselonada chi, masalan, Barselonani darajasi hozir aytasizmi, 90-yillarda futbolchilar intilgan bo'lishsa ham, hozirgi Barselonaga intilganchalik emasdi. Hozir bular Real hamda Barselona mayli hatto Chempionlar Ligasi muvaffaqiyatsizlikka uchrayotgan bo'lsa ham, futbolchilarni oxirgi bekat hisoblanadi. Haligi metro aylanib oladigan joy yo Kataloniya yo Madrid bo'lib turibdi-da. Bunaqa bo'lmagani aniq. To'g'rimi? Daraja. Va balkim shu darajaga chiqib ketganligi uchun boshqaruvda mana shu inqirozli holatlar kuzatilmadimi? Ya'ni tayyor emas bo'lib chiqdimi yoki? Endi ketma-ket 3 ta prezident almashdi. Kim bo'lsa, uchalasi ham hozir skandallar orqali ketyapti. U Laportadan boshlandi, Sandro Rosselldan ham hammasi. Endi har qanday klubda ham, har qanday futbol jamoasida ham o'sha cho'qqiga, pikka chiqqandan keyin o'sha orqaga qaytib to'g'ri keladi. Bu narsa yana shu narsani ko'rsatishi mumkinki, Barselonada o'sha boshqaruv tizimi fundament oladigan bo'lsak, bu darajada mustahkam emasligini, o'sha evolyutsiya bilan emas, revolyutsiya bilan bu darajaga yetganligi bari o'zini oxir paytlari ta'sirini ko'rsatyapti. Hatto Neymar ham ketganligi o'sha Barselonani shu Neymardan ketib qolishiga baribir Realning ta'siri bo'ldi deb o'ylayman, chunki Real rahbariyati shu Neymarni ololmagandan so'ng Ispaniyada Neymar qarshi juda katta jinoiy ishlar bilan bog'liq shu qochqinlar, soliqlar bilan qochish va boshqa ishlarni qilish orqali bari Neymarni ketkazib yuborishdi. Poytaxtda baribir. Baribir poytaxt, undan tashqari Real katta klubda, Real katta klub. Katta kuch deyapsiz. Katta kuch siyosat bilan bog'liq. Teng bo'ldi. Florentino Perez FIFA'da ham, UEFA'da ham juda katta kuchga ega bo'lgan inson hisoblanadi. Baribir futbolda o'shanaqa odamlar kerak, shu klubni olib chiqish uchun. Xo'p, endi fond keladigan bo'lsa, uning fondi qanchalik?
Barselona'nı kurtarışı yetedi mi? Barselona yana ayakta duradı mı? Bu haqda özü kanaka fikirli var mısın? Mutakhasdı. Mutakhasdı. Fatta uzgaradı mı? Tizim mi? Karışları mı? Fold kese, bana Barcelona'da şu insider ortağların Barcelona tizimde şey diyenler. 80% 90% şu hodimlerde işten alır. Hatta ki akademiya murabbiylarini ham işten alırken tizimde to'liq şey yangilaydi. O şey sport direktörü ham, ijrochi direktörleri ham, boshliqlar ham ketadi. Barcelona'da tizimde işten çıkan diye yanıp tanısa da görürsünüz mümkün. Şu homi sıfatıda Qatar Airways katta summa taklif qilishga qaramasdan Yaponiyada uncha tanish bo'lmagan Rakuten kompaniyasini olib kelishdi. Bu ham tizimda muammolar borligini ko'rsatadi. Undan tashqari Pike ham juda katta Barcelona siyosatiga ega. Chunki Barcelona o'sha Rakutenni olib kelishga Pike sababchi bo'lgan. Pike olib kelib o'sha topgan. Shu darajaga borganki, titulni sponsor topa olmay qolgan darajaga. Yoki topgan bo'lsa o'sha Qatar Airways o'sha pulni bermoqchi bo'lgan, lekin o'sha rahbariyatning no'noqligi. No'noqligi yoki ochko'zligi bu ishlarni olib kelishiga sababchi bo'lgan. Men ko'proq shu rahbariyatning ochko'zligini, shu yangi boy o'zini yo'qotib qo'ygan. Keyin boy o'sha ovoz to'plash haqida gapirdingiz-ku. Shu qanday qilinadi? Masalan, shu ovoz berish huquqini oladigan nom bor-ku, sosius. Sosius. Ana shunga erishish uchun futbol muxlisi kamida masalan 3-4 yil abonement olgan bo'lishi mumkin bo'lish kerak. U sosios bo'lish uchun u juda qiyin masala. U siz 5 yilda ham klubga sosios bo'lib kira olmasingiz mumkin. Uning uchun klubning shu abonementlarini 10 yillardan ortiq davomida o'sha navbatga turasiz, yozdirib qo'yib tadbirlarda qatnashasiz. Deputat bo'ladi. Deputatga o'xshagan. Hammasi ovoz berish yo'li bilan aniqlanadi. Realda unaqa emas, emas. Realda ham xuddi shunaqa sosios boshqariladi. Endi sosiosni realdagi ta'sirini olib qaraydigan bo'lsak, sosiosga nisbatan o'sha real rahbariyati baribir kattaroq shaxs hisoblanadi. Umuman olib qo'yganda o'sha real prezidentlari baribir muxlislar ham farqli shekilli, chunki Kataloniyaning siyosati turishi holati misol uchun juda ko'p Madrid stadionida Ronaldinho, Iniesta, Messiga qarsak chalinganini ko'rganmiz. Vasiliy Utkinning gapi bor, hech qachon Camp Nou'da chalinmaydi. Hattoki dahshat o'ynab yuborgan taqdirda ham chalinmaydi, chunki mumkin emas. Qanday chaladi? Misol uchun mustamlaka deb o'zini his qilayotgan yurt qarsak chalishi jinoyat hisoblanadi odamlar nazarida deganda. Ishonaman shu gapga, chunki vaziyat shunaqa. Balkim shuning uchun muxlislarni darajasi oshib ketganmi, muxlislarni hal qilish bosimi boshqalarga qaraganda ustunroqmi? Masalan, boshqalarda ham Atletikoda ham go'yoki muxlislar juda ham bu narsalarda faol emasdek tuyuladi. Men bilmadim. Sevilyani mayda jamoalarni gapirmiz degan bo'ladi, mana shu uchtasini oladigan bo'lsak, Realni deyarli sezmayman, chunki Peresni ishiga o'zi hamma rozidek tuyuladi. Hattoki hali hurmatcha qiliqlariga ham, aralashadigan ishlariga ham qarshidek tuyuladi. Chunki Barcelona yillar davomida Barcelona muxlislariga o'sha Jabrdida maqomda o'zlari Jabrdida o'sha Real Madriddan o'sha Franco diktator bo'lgan. O'sha davrda ularda shuni muxlislarda shunaqa taassurot paydo bo'lgan. Mazlumlik. Mazlumlik. Men Camp Nou'da juda ko'p o'yinlarga tushganman. O'sha Barselonadagilar bilan suhbatlashsak, ular Real Madrid haqida gaplashsangiz, gapirsangiz juda yomon qabul qilishadi. Lekin Madridda masalan yashab, o'sha yerda muxlislar bilan gaplashsangiz, Real Madrid muxlislari bilan. Ular Barselona muxlislarini tan oladi. Hattoki Real Madrid juda ko'p muxlislar Messini tan olmaydi. Haqiqatan zo'r o'yinchi. Lekin Barselona muxlislari mustabitda bu tuyg'u bor. Masalan, Cristiano Ronaldo'ni qabul qilisha olmaydi. U vaqti umuman qabul qilish olmaydi, hazm qilish olmaydi. Shu bo'lsa kerak-da ko'proq. O'sha shuni. Va shuning uchun bosim oshib ketgan oxirgi payt yoki keyin bosim oshib ketgan yana bir sababi Barselona oxirgi paytlarda o'sha siyosatga juda ko'p aralashib qoldi. O'sha Barselona Kataloniyaning ozodligiga o'zining chiqishlari bilan aralashib
o'sha muxlislarning ta'siri ham oshib ketdi. O'sha tizimning ham ishga chiqqaniga ham sabab baribir o'sha siyosat sabab bo'ldi deb o'ylayman. Barselonada o'sha bo'lgan namoyish harakatlari klubga ham bir ta'sirni ko'rsatdi deb o'ylayman.